Hamaga salom. Siz Fantastik 24 kanalini kuzatyapsiz. Bugungi video to'plamlarimiz kayfiyatingizni ko'tarishga ishonchimiz komil. Miriqib kulishga tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Operator xuddi poyga mashinasining spoileridek to'qnashuv balansida edi. Argentinada uchuvchi oxirgi paytda baliqchilar kemasining ustidan uchib o'tishga muvaffaq bo'ldi. Umid qilamizki, u vaziyatni nazorat qilib turgan va shunday bo'lishini oldindan bilgan. Turkiya shaharlaridan birida mashinaning g'ildiragi dorixonaning ochiq eshiklari orasidan uchib kirgani va ikkita tashrifchiga shikast yetkazishiga oz qolgani video kuzatuv kameralari tasvirga tushib qolgan. Guvohlarning so'zlariga ko'ra, g'ildirak yurib ketayotgan mashinadan tasodifan chiqib ketgan. Xayriyatki, hech kim bundan shikastlanmagan. AQShdagi yoqilg'i quyish shoxobchalaridan birida noma'lum odamlar Mercedes egasi bakka yoqilg'i to'ldirayotganda mashinani o'g'irlamoqchi bo'lishgan. Jinoyatchi mashinadan sakrab tushdi va to'satdan Mercedes mashinasi tomon harakat qildi. Lekin ulgurmadi. Ayol tezda mashinaning salonga sakrashga muvaffaq bo'ldi. Jinoyatchilar shu zahoti juftlikni rostladilar. Marrada outsider sifatida butun masofani bosib o'tgan chang'ichi bir vaqtning o'zida raqiblarning muvozanatini yo'qotish natijasida birinchi bo'ldi. Albatta, u hisobni urmagan, lekin o'tkazib yubordi deb aytish ham mumkin emas. Ko'pincha o'rmon va tog'li tor yo'llar bo'ylab harakatlanish xavfi haqida o'ylaganda faqat texnik muammolar yoki masalan toshlar va daraxtlar bilan to'qnashuv xayolingizga kelishi mumkin. Ammo biz mahalliy fauna to'qnash kelishini ham unutmasligimiz kerak. Bu yo'riqchi o'z guruhini mana bu spektakl bilan ko'ngilni ko'tarishga qaror qildi. Timsoqdan sekin orqaga chekinib, go'sht parchasi bilan masxara qilganda, erkakning to'satdan oyog'i tiqilib qoldi va tizzasigacha loyga tushib ketdi. Boshqalar uchun bu dahshatli ssenariy fojiali tarzda tugashi mumkin edi, lekin u xotirjam bo'lib, oyog'ini chiqarib, yirtqichdan chekinishda davom ettirdi. Zanjirli arra bilan ishlaganda doim ehtiyot bo'lish kerak. Uzoqdan bir nechta mashinada bo'lgan sayyohlar yo'lning o'rtasida joylashgan ikkita hayvonni payqashdi. Ko'rinib turibdiki, hayvonlar shoxi ayolning e'tiborini jalb qilmoqchi edi. Shuning uchun u eng yaqin mashinaga tez va keskin sakradi. Xayriyatki, mashinaning oynalari berk edi. Avtoulovchi uning yo'nalish tomon nimadir kelayotganini payqamay qoldi. Tailandning Phuket deb nomlangan viloyatida sayyohlar va mehmonlar uchun ilon shousi uyushtirildi. Navbatdagi bunday namoyishda murabbiy biroz ikkilanib, kobrani qanday qilib qo'ldan boy berganini bilmay qoldi. U allaqachon tomoshabinlar oldiga kira boshladi, lekin so'nggi daqiqalarda odam ilonni ortiga tortishga muvaffaq bo'ldi. Floridadagi plyajda dam oluvchilardan biri akrobatika qanchalik yaxshi ekanini ko'rsatishga qaror qildi. Agar unga mana bu yigit to'siq bo'lmaganida, hammasi achinarli tugashi mumkin edi. Keyingi safar u oyog'ining tagiga qarab yuradigan bo'ldi.
Bu odamning xotirjamligiga faqat havas qilish mumkin. Ko'rinib turibdiki, haydovchi rulda yoki uxlab qolgan yoki boshqaruvni yo'qotgan va faqat mo'jiza tufayli yuk mashinasi ag'darilib ketmagan. Janubiy Karolinada bir kishini chaqmoq urishiga juda yaqin edi va xayriyatki o'tayotgan odam jarohat olmadi va faqat qattiq qo'rqib ketdi xolos. Qiz suv toshbaqalarini non bilan boqishga qaror qildi va u jarayonga shu qadar sho'ng'ib ketgan ediki, hattoki mana bu och suv kaltakesagi chiqib qolishini kutmagan edi. Biroq kaltakesak uni kuzatayotgan edi va qulay vaziyatni poylab hujum qildi. Bu avtoulovchi 1 metr narida bo'lganida oqibatlari qanday bo'lishi mumkinligini tasavvur qilish qo'rqinchli. Bunaqa omad faqat bir marta berilsa kerak. Oyoqlari kuchli ekan, mana bu ishchi jiddiy jarohatda saqlanishga muvaffaq bo'ldi. O'z napoya bilan yiqilgan so'ng og'rig'ini hech kimga sezdirmadi. Boshqaruvchi qiz kanatda uchmoqchi bo'ldi. U yo'lning katta qismini bosib o'tib bo'lgani uchun xotirjam edi. Biroq mana bu suvdek sakrab chiqqan timsoh ayolni biroz asabiylashishiga sabab bo'ldi. Bu yerda professional dorda yuruvchi George Ma'lum bo'lishicha, mana bu attraksionda g'olib bo'lganlar ham bor ekan. Beysbolchi zarbani urganidan so'ng uning tayog'i qo'lidan sirg'alib chiqib ketdi va tribuna tomon yuqori tezlikda uchib ketdi. Butun stadion uning o'tirgan bolaga yaqinlashayotganini kuzatdi. Agar bolaning otasi himoya qilmaganda edi, kim biladi, bu nima bilan tugagan bo'lar edi. Do'stlar, agar bugungi dasturimiz sizlarga manzur bo'lgan bo'lsa, unda like bosib, bizning Fantastik 24 kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat. Ko'rishguncha xayr, omon bo'ling.